Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar? Boshlangan kunlaringiz xayrli bo'lsin. Shu bugun shu video tashlayapman, shu open budget masalasına bee'tibor bo'lmanglar. Sizlar bergan ovozlaringiz bilan, xudo xohlasa, shular kiritilgan bu yilgi open budgetda. Shu mechitda, shu mechitdagilardan yo'llar kiritilgan. Shu bir kamaz asfalt kelishine sababchi bo'ladi bir bergan ovozlaringiz. Shu bee'tibor bo'lmang, uyda necha telefon bo'lsa kelinglar, ki bolalar hammasidan ovoz beringlar. Hozir nishat ovoz berish qo'yib o'taman. Videodan keyin shunga qarab shuncha kelib ovoz berasizlar. Ovoz berolmasangizlar, telefon nomer qoldiraman. Shu telefonlarga telefon urasizlar, 24 soat ishlab turadi. O'zlari telefon urasizlar, o'zlarimiz ilati bolalar, yosh bolalar qo'yaman, qarz ko'rsattirib ovozlaringizni olib, bo'ldi, rahmat deb javobini beradilar. Shu bee'tibor bo'lmang, uydagi necha telefon bo'lsa, shu telefonlardan ovoz berishga iltimos edaman. Shu mahkam bo'linglar, bee'tibor bo'linglar, xudo xohlasa ishlar asfalt bo'lib qoladi. Sizlar bergan ovozlaringiz bilan. Bu yilgi ofin byudjetimizda ishlar kiritilgan ish mechitning adlari, ishini ishoniga adam mechitning yo'llari. Sizlarning bergan ovozlaringiz bilan xudo xohlasa asfalt bo'lib qoladi yine ishlarimiz. Sal chalaroq bo'lib turibdi, bo'tqachilikda qiyinroq kelmak, gitmek, bir yere girmek. Shuning uchun shu bee'tibor bo'lmang. Uyda necha telefon bo'ladigan bo'lsa, hozir nishatib ovoz bersa bo'ladi, shuni tashiyman, shunga qarab ovoz berasizlar. O'sha o'zlaringiz o'ng'ar olmasangizlar, telefon nomerini qoldiraman. Ana shu telefon nomerlari telefon bo'lsangizlar, o'zlari bolalar taxlab beradi. Ular ilatimiz bolalar, yo yosh bolalar xizmat etib yurgan bolalar. Endi avvalgidek uyga kirib yurmakka sharoit ham yo'q, sovuq havolar. O'zlaringiz bee'tibor bo'lmasangizlar, shu telefon nomerlarga ursangizlar, uyda o'tirib ham qarshi ko'rsatib ovozni taxlab qo'ysak bo'ladi, xudo xohlasa. Mahkam tursangiz o'zi 5 kunmi 4 kun bo'lamish o'xshaydi. Bee'tibor bo'lmang. Mahkam tursangizlar, xudo xohlasa ajoyib bo'ladi hammasi. Hammamiz keladigan joylarimiz shu biza ko'chalarimiz ovoz berajak ekan demanglar, lekin bir основной birinchi o'rinda turadigan masala. Hammamiz keladigan joyimiz bo'lgandan keyin shular nomli asfalt bo'lsa ina. Shunda asfalt bo'ladi, xudo xohlasa sizlar bergan bir ovozingiz bilan. Bu yani ina ibandan keladigan yo'l. Ishida yo'lin qalikdan joyi bu asfalt bo'lib, bu ham asfalt bo'lib bu yerga kelib turibdi. Bu ham asfalt bo'lib, ne o'la bayna kelib turibdi. Ishida bir hani beri bir 500 metrmi 1 kilometrdan joy bor. Şöyle şu mechitin direkleri asfalt olamış xudo xohlasa. Shu bee'tibor bo'lmanglar, shu mahkam turib ovozni berish harakat etinglar. Shundan kelib ishga keladigan yo'llarimiz ishidan inshaalloh kiradigan xudo xohlasa. Nishatib ovoz berishi tushuntirib tashiyman. Shundan videodan keyin ko'rasizdan shuncha ketib ovoz berasiz. Ovoz bera olmasangiz undan keyin telefon nomerlarini qo'yaman. 24 soat ishlab turadi. Telefon urasizda shu nomerdan ovoz o'tirib ber bolam deb telefon urasizlar, o'zlari o'tirib beradi bolalar. Sog' bo'linglar, mahkam turinglar ish qilib.